Navbatdagi lavhamiz Jizzax viloyatidagi Zomin oromgohidan tayyorlangan. Gap shundaki, shu kunlarda Qoraqalpog'istonlik bir guruh o'g'il-qizlar ushbu maskanda dam olishmoqda. Muxbirimiz lavhasi aynan shu haqda. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi faolligida biz bir elmiz, bir xalqmiz. Yangi O'zbekiston bunyodkorlarimiz shiori ostida Qoraqalpog'istonlik bolajonlar respublikamizning turli hududlarida eng so'lim va bahavo maskanlarda dam olishayapti. Jizzax viloyatidagi bolalar dam olish oromgohlari ham aynan shu maqsad yo'lidagi faoliyati bilan ayniqsa o'g'il-qizlarimiz uchun manzur bo'lmoqda. Navbatdagi mavsumda Jizzax viloyatidagi Zomin bolalar oromgohiga bir guruh Qoraqalpog'istonlik yoshlarning dam olish maqsadidagi tashrifi o'quvchilarning o'zaro do'stlik munosabatlarini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Orol bo'yi mintaqasining Taxtako'pir tumanidan kelgan 150 nafar iqtidorli o'g'il-qizlarga Zomin bolalar oromgohi ramzi tushirilgan kiyim-bosh va boshqa zarur maishiy vositalar tarqatildi. Bilimga chanqoq o'g'il-qizlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, o'z navbatida ularning salomatligini ham yanada yaxshilashga qaratilgan amaliy harakatlar bolajonlar xotirasini zavqli onlar bilan boyitmoqda. Hammaga yoqdi deb o'ylayman, chunki o'zimga juda ham yoqdi. Agar endi kelishga bo'lsa, yana kelmoqchiman. Bahavo hudud, toza suv, o'yin maydonlari, go'zal manzaralar. Kelajagimiz egalarini har tomonlama sog'lom va komil insonlar qilib tarbiyalash uchun ularni bir lahza bo'lsa-da e'tiborsiz qoldirishga haqqimiz yo'q. Shunday ekan, avvalo ularni o'zlarining qiziqishiga qarab, turli mashg'ulotlarga band qilishimiz, harakatli o'yinlar, zehnni charxlovchi, bilimini boyituvchi ma'lumotlar bilan ongini o'stirishimiz lozim. Shu maqsadlarda yangi o'quv yili oldidan ularga maroqli ta'til onlarini ulashish eng asosiy vazifalarimizdan hisoblanadi. Bu yerga kelib men juda ko'p do'stlar orttirdim. Bu yerning ob-havosi yaxshi. Bu yerning ustozlari ham yaxshi ekan. Yana mana shu yerda 10 kun qolish imkoniyatini berganda qolgan bo'larmiding? Ha. Bu yer juda menga yaxshi qoldi. Suflari, ob-havosi hammasi juda yaxshi. Qanaqa tadbirlarda o'tkazdilaring bu yerda? Bu yerda qizlar, bolalar voleybol, basketbol, futbol o'yinlari o'tkazildi. Keyin o'zlarimiz hamma jamoalar bilan bellashdik. Bellashuvlardan natija yaxshi bo'ldi. Birinchi, ikkinchi o'rin bizlar siylandik. Hamma jamoadan o'zib bordik. Ballarimizga ball qo'shildi. Bu yerda bizlar maza qilib dam oldik. Oromgohdagi sharoitlar, turli to'garaklar, sport seksiyalari, basseyn va barcha imkoniyatlar yozning qaynoq kunlarini bolajonlarga sezdirmayapti ham. Sport to'garaklari ham ma'lum vaqtlarni belgilab olgan. Kutubxonadagi qiziqarli kitoblar va turli mavzudagi o'quv adabiyotlari jajjilarning ma'naviyatini oshirishga xizmat qilmoqda. Kunda 5 mahal ovqat vaqti bolajonlarning kuch-quvvatga to'lishiga, charchoqlarini yengishiga yordam beradi. Oshxonada tozalik va sarishtalikka alohida e'tibor qaratilgan. Kasaba uyushmalarining faolligida Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxtako'pir va Beruniy tumanlaridan 286 bolalarni qabul qildik. Enerji va Zomin bolalar oromgohiga kelishgan Qoraqalpog'istonlik bolalar o'zlarini juda uylardek his qilishyapti. Bu yerda eng malakali tarbiyachi yetakchilar, oshpazlar, tibbiyot xodimlari, ichki ishlar xodimlari bu xizmat ko'rsatishyapti. Dam olish davrida bolajonlar har xil madaniy ma'rifiy tadbirlar, sport tadbirlari, har xil o'yinlar, attraksionlarda qatnashishdi. Mana o'zlari ko'rib turganlaringdek, har kuni shu o'yin kulgularda qatnashyapti. Ularning kayfiyati zo'r. Bu yerda lagerdan ketkilari kelmay, yana qolgilari kelyapti. Biz ko'p yillardan beri Qoraqalpog'iston bolalarini qabul qilamiz. Albatta, ular bu yerdagi suvdan boshlab to havosidan hammasidan mamnun bo'lib nafas olib dam olib ketishadi. Biz bundan keyin ham xudo xohlasa Qoraqalpog'iston bolalarini qabul qilishdan xursandmiz. Har kuni kechga borib uyushtiriladigan konsert dasturlari, bolajonlarning turli chiqishlari, sportni targ'ib etuvchi namoyishlar bilan yanada qiziqarli o'tadi. Yangi o'quv yili oldidan mana shunday sharoitda 10 kun davomida hordiq olgan bolajonlarning har biriga maqtov yorlig'i va esdalik sovg'alari topshirildi. Zomin tuman hokimiyati menen respublika kasaba uyushmalari bizlarda juda bir yaxshi kayfiyatlar menen qarnay surnaylar menen bolalarimizni juda yaxshi kutib oldi. Bu yerga kelib bizlarda bolalarimiz juda quvonib bu yerda 10 kun davomida yaxshi kayfiyatlar menen dam oldi. Bu yerda tek qana
oynap, kulüp koymastan, bu yerde köp kitaplar okudu olar, sport oyunlar menen şuğullandı. Bu kitap okuunda, sport oyunlar menen şuğullanuunda bizlerge söz amin lagerinde köplegen tarbiyaçılar, jardemçiler juda bir jaksı karadı. Bizlerge vraçlar, medsestra apalar hammesin bu yerge kamtıp koygan eken, sol hammesi bizlerge jaksı karadı. Bu üşin bizler juda minnettarmız. Na prezidentimizdin ısınday ballarımızga keng imkaniyatlar jaratıp, jazgı demalsların keuli ötkeri üşin ısınday jaksı imkaniyatlar jaratkan eken juda bir minnettarmız. Uzak sapardan Taktagöpür tumanından kelip otırgan sonça 150 balanın salamatlığına, olardın jaksı dem alığına juda jaksı karadı, hem buğan bizler juda minnettarmız. Yendigi sapardan келуіне балаларымыздың еле де келіп демалуына имканиятлар жаратса қайтадан келеміз деген қуанышты хабарлармен кетіп баратырмыз. Мына оқу жылының басталуы менен жуда бір балаларымыздың жақсы ең бір қуанған заты оқу құралдары мен тәмінленгені бізді жуда хам қуандырды. Бұл үшін бізге балаларымыз атынан minnetdarchilik bildiremiz. Kichik e'tibor va g'amxo'rlik ham bolajonlarga ishonch baxsh etadi. Tinch yurtda tug'ilib, voyaga yetayotgan bu kabi o'g'il-qizlarning kelajagi porloq bo'lishiga zamin yaratiladi. Ayniqsa sovg'alar jajji o'g'il-qizlar xotirasida bir umr saqlanib qoladigan bo'ldi. Maqsadimiz ham shodliklari cheksiz bu bolalarni sho'xlik, beg'uborlik aslo tark etmasin.